O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov 1938-yil 30-yanvar sanasida Samarqand shahrida tavallud topdi. Davlat va siyosat arbobi, O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston qurolli kuchlari oliy bosh qo'mondoni va 2007-2015-yillardagi prezidentlik saylovlari g'olibi Islom Karimov O'zbekiston mustaqilligi e'lon qilingunga qadar O'zbekiston SSR Kommunistik partiyasi birinchi kotibi 1991-yildan umrining oxiriga qadar O'zbekiston Respublikasi prezidenti bo'lib faoliyat yuritgan. Islom Karimov boshchiligida O'zbekiston o'zining konstitutsiyasiga ega bo'ldi. BMTda tan olindi va MDH davlatlari bilan teng huquqli aloqalarni olib bordi. Mehnat faoliyatini 1960-yilda Toshkent qishloq xo'jaligi mashinasozligi zavodida master yordamchiligidan boshlagan. So'ng mazkur korxonada master texnolog lavozimlarida faoliyat olib borgan. 1966-yilda O'zbekiston Davlat Plan Komitetiga ishga o'tib, bosh mutaxassislikdan Respublika Davlat Plan Komiteti raisining birinchi o'rinbosarigacha bo'lgan yo'lni bosib o'tdi. 1990-yil 24-martda O'zbekiston SSR Oliy Kengashining sessiyasida Islom Karimov O'zbekiston SSR prezidenti etib saylandi. 1991-yil 31-avgustda Islom Karimov tarixiy voqea O'zbekiston Respublikasining davlat mustaqilligini e'lon qildi. 1991-yil 29-dekabrda muqobillik asosida o'tkazilgan umumxalq saylovida Islom Karimov O'zbekiston Respublikasining prezidenti etib saylandi. Shuningdek, Islom Karimov juda ko'plab asarlar yaratdi va asarlarida iqtisodiyot, ijtimoiy-siyosiy taraqqiyotning dolzarb masalalari tadqiq qilindi. O'zbekistonning ichki va tashqi siyosati ilmiy asoslab berildi. Hozirgi va istiqboldagi vazifalar ko'rsatib o'tildi. Uning asarlari ingliz, rus, fransuz, ispan, nemis, hind, xitoy, arab, koreys, turk va boshqa xorijiy tillarga tarjima qilinib, bir necha bor nashr etildi. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov 2016-yil 2-sentyabrda Toshkent shahrida vafot etdi.